Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar va tomoshabinlar. Bugun seshanba kuni, 4 noyabr 2025-yil. G'ishti mol bozoriga keldik. G'ijduvon G'ishti mol bozori. Qancha berasan? Unojincha necha oylik bo'lsa bu? Necha oylik bo'lsa go'salacha? Kim biladi? Necha oylik? Necha pul yopsiz? Bu mana bobo sotadi. 8. 6 million dedim man. 6 million, yaxshi. Unojincha ko'p ham mayda emas, нормальный. Gavdasi, nimasi, necha oylik bular? Yosh Ayni oylik. 1 yoshar bo'ladi. 1 yoshar bo'libdi. Yaxshi. Yaqinga molga tayyor bo'ladi. Shunday. Necha pul yopsiz? 10dan deyapmiz, kam u. Ha, 10dan kami bu. Nomer qoldiramiz. Nomer qoldiramiz. 91lik. 91lik. 645. 645. 96 16. 96 16. Ana shu nomerga chiqaverasizlar. Mana. Mana bu qara bilan qizil ekanini ham bitta aytavering. Ha? 9 million. 9 million. Unojincha. Ha, bunisichi? 7 million. Yaxshi. Bozor biron nima qilyaptimi? 8,5 beraylik. 8,5 berilmabdi. Bo'ylari yaxshi. Pashta bir chiqadi. Nomer qoldirasizmi olmoqchi bo'lganlarga? Yo'qmi? Ha. Fermadan chiqqanmi bu go'salachalar? Qaysi 6, qaysi 7? Bular 7dan, bular 6,5. Bular 6,5, bular 7. Necha oylik bular? 4 oylik, 3,5 oylik. 4 oylik, 3,5 oylik o'nojinchalar. Yaxshi, bozor biron nima qilyapti? Yo'q, endi keldi. Endi keldingizmi? Nomer qoldiramizmi? Telefon nomeri olmoqchi bo'lganlarga. 94lik. 825. 825. 40 55. 40 55. Ana shu nomerlarga chiqaverasizlar. Ho'kizchalar necha pul bo'ldi, aka? Assalomu alaykum. 10 million? Ha, necha oylik bular? Bular 8 oylik. 8 oylik go'shalar, ho'kizchalar. Yaxshi, bozor biron nima qilyaptimi? 9dan so'rayapti. 9 berilmayaptimi? Nomer qoldiramizmi olmoqchi bo'lganlarga? Ey, bozorda bunaqa ketib qolsachi. Ha. Amak, assalomu alaykum. G'unojinmi bu? Tug'magan. Tug'magan. Necha pul deyapsiz? 12,5 deyman. 12,5? Ha. Bozor necha qildi? Bozor biron nima qildimi? Bozor 11,5 deyapti. 11,5 bermadingizmi? Ha. Nomer qoldiramizmi? Nomer qoldirasizmi olmoqchi bo'lganlarga? Qoldiraveramiz. Ayting. Nimani aytay? Telefon nomeri bo'lsa agar. Telefon nomerim olib beraman. Ha, mayli, amak, mayli. YouTube telefonga chiqadi. Aka, necha pul deyapsiz bularni? Ikkalasi 36. Ha. Mana. Ikkalasi 36. Ho'kizlar. Buni necha yoshar bo'lsa yosh oyligi? Necha? 1,5 yoshar. Ha. Bo'ylari birdan ziyod. Biri 10, biri 20. Aka, bozor necha qilyapti? 17 200. Ha, 17 200 kam, yaxshi so'ralibdi. Nomer qoldiramizmi olmoqchi bo'lganlarga? 91lik. 925. Necha? 925. 925. 03. 03 55. Ana shu nomerlarga chiqaverasiz. 03 55. Ha, gap yo'q, katta buqa ekan. Necha yoshar bu buqa aka? 1,5 yosh. Ha. Necha pul deyapsiz? 380 kilo. Ha, живой вес 380 kilo. Necha pul deyapsiz? 22 million. Bozor necha qilyapti? 20 million 500. Ha. 20 million 500 so'ralibdi. Berilmadi. Go'zalada yomonda yo'q. Nomer qoldiramizmi? Yo'q. Ha. Sizni kanalmi nima? 220 olindi mana deb. Mana shu 17 million 200 mingga olinibdi. Ho'kiz. Yaxshi. Barakasini bersin. Nechi pul yopsiz? 17 15 so'ralyapti, berilmayapti. Yaxshi. Necha yosharmisan? Nechta shol go'sala bu lekin? Go'sala 8 oylik go'sala. Nomer qoldiramizmi olmoqchi bo'lganlarga? 91 083 91lik 083 08 07 08 07. 07. Ana shu nomerlarga chiqaverasizlar. Bularchi, bular kimlar bo'lsa? Ha, hozir boraman, bitta mol bozorini olaylik. Bular kimdan bo'lsa, bular? Sizdanmi, amak? YouTube kanalga olmoqchi edik. YouTube kanalga. Bitta narxlarni aytavering. 16da o'tiribman. 16 qizili. Ha, unisichi? 13da o'tiribman. 13. Bozor so'radim, birodar. So'rayaptilar. Buni 14gacha aytdilar-da. 14 gacha aytdilar, berilmadi. Ha, nomer qoldirasizmi olmoqchi bo'lganlarga? Telefon nomeri olmoqchi bo'lganlar. 88lik. 88lik 404 404 66 08. 66 08. Ana shu nomerlarga chiqaverasizlar. Mana ho'kizchalari. Assalomu alaykum. Aka, bular sizlar? Nechi pul yozsiz bu ho'kizni? 18. 18. Yonidagisi kimdan? Sizdanmi? Bu ham 18. Yosh oylik qanday bular? Bir yoshardan o'tdimi? Bo'ylari balangina, bir yoshardan o'tgan. Bozor biror narsa nechi? 33. Ha, bermazmi? 33 ga berilmadi, ikkovi bir joyga. Nomer qoldirsangiz qoldiring, telefon nomeri. 77lik 120 40 48. Ana shu nomerga chiqaverasizlar. Akani ho'kizlari. Uyni moli. Aka, bu nechi pul deyapsizlar? Ho'kizlar. 25 ga oldim. 25. Ha. Bozor so'radimi bironmi yo olayinmi? Bo'lsangda bu yo'q. Ha, nomer qoldirasizmi? Telefon nomer. Olmoqchi bo'lganlarga. Ha? Telefon nomer qoldirasizlarmi? YouTube'ga olmoqchi bo'lganlarga. 91 91lik 401 401 1052. 10 52. Ana shu nomerga chiqaverasizlar. Boqilar. Bunisi ham sizlardanmi? Ha, boqilar. Ana bunisi ham shu kishidan ekan. Bu boqlar ekan. Holi yemga. Ha? 20 million kami bu. Yoshi qanday buni? 2 yoshar. Ha. 1 yoshdan o'tgan. Ha. Assalomu alaykum. Aka, ho'kizcha nechi pul yozsiz ho'kizni? 17 deyapmiz. 17. Yoshi qanday? Yosh. 1 yoshar bo'ldimi? Ha. Bozor nechi qilyapti? 15 so'rabdi. 15 so'ralibdi, berilmabdi. Nomer qoldirasizmi, telefon nomeri olmoqchi bo'lganlarga? Endi sotib qo'ysak. Ha, mayli aka, mayli. Mayli. Assalomu alaykum. Aka, nechi pul yozsiz ho'kizni? 16. 16. Yoshi qanday? 1 yoshdan o'tgan. Nomer qoldirasizmi olmoqchi bo'lganlarga? Nomer, telefon nomer qoldirasizmi olmoqchi bo'lganlarga? Ha, 90. 90lik 710 90lik 710 710 63 63 02. Ana shu nomerga chiqaverasizlar mana ho'kizchalari. Assalomu alaykum. Aka, bu nima bu? G'unojinmi bu? G'unojincha. Nechi pul yopsiz? 11 deyapmiz kam. 11 million kam bu. Necha oylik? Ko'z qisilgan aniq. Yaxshi. Nomer qoldiramizmi? Olmoqchi bo'lganlarga telefon nomeri. Ayting, ayting. Ayting. 89. Kodi. Nechilik? 88lik kod bilan 499. 499 97 17. 97 17. Ana shu nomerga chiqaverasizlar. Bo'g'iz qisilganmi aniq? 15. 15. Assalomu alaykum. Necha so'rayaptilar o'zi? So'radilar-ku. Har kim har kim so'rabdi. Ayting, eng oxirisini ayting. Videoga tushmaysiz, mol tushyapti. Mol tushyapti. 9200. 9 million 200 so'raldi. Ha. Telefon nomeri qoldirsangiz qoldiring. Yo'q. Ha. Mayli. Aka, necha deyapsiz? 10 million kesib pul olib bering deydi. Ha, siz necha so'rayapsiz, aka? 10 million bo'lsa berasizmi? Ha. 10 million bo'lsa sotaman deydi. Shunday ekan. 9ga berilmayapti. Telefon nomeri qoldirasizmi? Bu nima o'zi bu? Sigir, sigir. Sigirmi? Necha tuqqan? 4ta. 4ta. Ha. Tamam. Necha pul deyapsiz aka buni? 14 million deymiz aka. 14 million bo'g'izmi bu? Bo'g'iz. Necha oylik bo'g'iz? 5 oylik bo'g'iz aka. 5 oylik bo'g'iz. Uchinchisini tug'adi. Uchinchisini tug'a ekan mana. Bozor biron nima qildimi? 12,5 so'rayapti savdo bilan. Ha, 12,5 berilmayaptimi? Yoshda 12,5 ga bermayapmiz aka. Ha. Nomer qoldirasizmi? Ayting. 91lik, 93lik aka. 93lik, 100, 100, 95, 95, 25. 25. Ana shu nomerga chiqaverasizlar. Yana mollari, 20 ta bor. yana mollari bor. Bu sotilgan. Bo'g'iz mollar bor. Ha, bu sotilsa ham yana bo'g'iz mollari bor 20 ta. Tamom, aytdik yana. Tamom. Assalomu alaykum. 15. Salom. Ne, aka necha so'rayapsiz? Ha, 13 ga bermaymiz. 13 ga berilmayapti mana. Qisir. 10 oldi tug'maganmi? Bir qorin tuqqan. Nomer qoldiramizmi olmoqchi bo'lganlarga? Ha. YouTube'ga aka. Aka bu nechinchi bachasi? Bu ikkinchi bachasi. Ikkinchi bachasi, g'unojincha. Ha. Bachasi ham o'sha katta bo'lib, onasidan ayiraykom bo'lib qolibdi. Necha oylik? Necha oylik bo'g'iz? 2 oy bo'lib qo'yganmiz. 2 oylik bo'g'iz. Bachasi necha oylik bo'lib qoldi? Bachasi 6 oylik bo'lib qoldi. 6 oylik. Ha. Necha litr sutiga beryapsiz aka? 3-4 beramiz. 3-4 litr sutiga bir sog'ishiga. Necha pul deyapsiz narxini? Buni 23 deyapmiz. 23 million. Bu nechinchi bachasi bu? Bu ikkinchi bachasi. Ikkinchi bachasi. Ondagi. Qorindagi uchinchisi, yaxshi. Telefon nomeri qoldiramizmi? 90lik. 90lik 635 635 40 45. 40 45. Ana shu nomerga chiqaverasizlar. Ana bu g'unojin. Bular hammasi g'unojin tug'maganda. Yo'q. Ha. Ikkinchi qorin, ikkinchi qorin, ana u birinchi. Ikkita ikkinchi qorin. Bitta Ha. birinchi qorin. Bu g'unojin tug'magan. Tug'magan. 11 11 millionga bermadingiz, 13 ga bermadingiz, 12,5 ga bermadingiz. 13 ga, uni 12,5 ga uni ham bermadim. Buni 12,5 ga bermadingiz. Yaxshi. Bir qorin tuqqan, ikki qorin tuqqan. Chetdagi birinchi tug'magan. Bu tug'magan. Ha. Yaxshi. Bular bir qorin, ikki qorindan tuqqan. Nomer qoldiring, amak. Nomer. O'zim nomerimni aytaymi? Farqi yo'q. Ha. Ayting. 91lik 247 91lik 247 89 89 10. 10. Ana shu nomerga chiqaverasizlar. Mana. Ha, shu amak. Bo'ldi, gap yo'q. Aka, bularni bir haqda ma'lumot berib o'ting. Bu 20 deyapmiz. 20. 3-qorin tug'ishi. Balasi g'unojin. Balasi g'unojin. Birinchi qorin tug'ishi. Onasi ikkinchi. Ha, qani buni bachalari? Mana hayli. Hayli. Buni bachasi qaysi? Qara, mana bumi? Ha, mana shu ekan. Ha, g'unojincha. Mana bu qizil uni bachasi. Bachasi bu ho'kizcha ekan buniki. Bitta buni ham narxini aytib o'ting. 20. 20 bu 20. 20. Bozor biron nima qilyapti? Har kim har xil so'rayapti. Bunisini 17, 17,5 savdo beradi. 17,5. Ha, buchi 18,5. 18,5 bachasi bilan. Bular qisirmi yo bo'g'izmi? Qisir. Nomer qoldiramizmi? Telefon nomeri ayting. 88lik. 88lik 654 650 654 44 44 77. 77. Ana shu nomerga chiqaverasizlar. Mana. Ana onalari, ana bachalari. Bachalari ham ancha o'zida tiklab bo'lgan. O'zi ham bo'laman lekin. Assalomu alaykum. Aka yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Tinch. Nechi pul deyapsiz? Buni 15 18. 15 18. Ha, tayyor ikkovi ham. Ha, g'o'zmi? Tayyor. Necha oylik bu g'o'z bular? 8 oylik, bu 10 kunga tug'adi. 8 oylik bu g'o'z, bu 10 kun qolgan, 10 kun 15 kun где-то. Ha, nechinchi qo'llariga? Bu bir tuqqan bo'g'inoga. Bo'g'inojin birinchi tug'ishi. Bu ikkinchi tug'ishi. Ha, nomer qoldiramiz. Qo'ldiga farqi boshqa. Ayting. Nomerni Yo, ayting, aytish kerak. 91lik, 91lik 246 26 24. 23 24. Ana shu nomerga chiqaverasizlar mana. Doim akaga mol bor. Har xilidan bor. Bitta alo desangizlar bo'ldi, telefon qilib. Mana. Kindigi tushmagan ekanda. G'unojincha bachasi bir haftalik. Yaxshi. Nechinchi qorniga? Uchinchi qorni. Yaxshi. Bozor ko'targani qancha bo'lsa? Savdo bo'lyapti. 25 25 deyilyaptimi? Nechinchi qorniga bu? Uchinchi qorniga. Necha litr sutiga? Tayda yuribdi. Tayda yuribdi. Yaxshi. Nomer qoldirasizmi? Olmoqchi bo'lganlarga. 93lik 569 569 04 09. 04 09. Ana shu nomerga chiqaverasizlar. Necha oylik bu qiz? 8 oylik bu qiz. Nechinchi qorniga? Birinchi bolasi. Birinchi balasi. Ha. Necha pul deyapsiz? 15 deb. 15. Ha, bozor bilan nima qilyaptimi? 14 13,5. 13,5. 13,5. Telefon nomeri qoldirasizmi olmoqchi bo'lganlarga? Farq qilmaydi. Ayting. 99lik. 99lik 341 341 62 62 79. 79. Ana shu nomerga chiqaverasizlar mana mollari. Bo'ylari baland. 8 oylik bu qiz. Birinchi qorniga. Assalomu alaykum. Aka, go'shtalachalar necha pul bo'lyapti? Har xil akajon. Mana bir boshdan ayting. 8,5, 7,5 dan. O'kischa 9,5. Mana bu ho'kizchami? 9,5. Yosh oylik qanday bilan? Shu 5 oylik, 4 oylik. 5 oylik, 4 oylik go'shtalachalar. Nomer qoldiramizmi olmoqchi bo'lganlarga? 91lik 649 649 74 24. 74 24. Shu nomerlarga telefon qilaverasizlar. Assalomu alaykum. Amak, bu necha pul bo'ldi bu go'salacha, o'nojincha? Ha, bitta narxini ayting, tamom ketaman. 5,5 savdo bo'lyapti, bermayapsizmi? G'ijduvonuz. Boramiz, hammaga bitta. Assalomu alaykum. Bular ko'rsin, shoh katta bular qo'ying. Yo'q, bitta narxini ayting bo'ldi. Bular 100 dollardan. Qo'y. Mana, 11ga 13.